jahonning eng mashhur astrofizik olimi samarqand davlat universitetida samarqand davlat universitetida yangi o'zbekiston universiteti bilan hamkorlikda italiyalik olim hisoblash fizikasining dunyoga mashhur arbobi va qora tuyniklarning birinchi tasvirlarini yaratuvchilardan Luciano lusiano ning ochiq ma'ruzasi tashkil etildi lusiyana rizola koinotning sirli oynasi qora tuynukning birinchi sur'ati bo'yicha o'z izlanishlarini taqdimot qildi ma'lumot uchun professor lusiano rizolla germaniyaning gyotye universitetida nazariy fizika kafedrasi mudiri uning hersh indeksi 104 yuz to'rtga teng men samarqand davlat universitetining birinchi kurs talabasiman va bizga hozirda frankfurt universiteti professori nazariy nazariy fizik astronom italiyalik olim lusiana raa kelgan va aynan bizga bu kishi 2019 ming yil qora tuynikning ilk suratini olgan va bizga aynan qora tuynik haqidagi tushunchalar va qanday surat olish haqida o'rgatyapti shu vaqtda ma'ruza qilib beryapti va biz talabalar uchun bu umuman olganda juda tarixiy tarixiy hodisa chunki uh, men umuman tasavvur qilmagandim qora uh, tuynukni suratini olgan odamni bilan qachondir marjuzasida o'tiraman deb hozir uh, esa bu, bu o'sha kishi qora tuynuk haqida bizga gapirib ma'lumot beryapti men masalan o'zim aynan shu sohada bo'yicha ketmoqchiman uh, astrofizikaga rosa qiziqaman uh, agar rozi bo'lishsa shogird ham tushgan bo'lardim o'zbekistonga kelganimdan xursandman ayniqsa buyuk olim mirzo ulug'bekning yurtida ekanligi menga faxr iftixori bag'ishlaydi bugun samarqand davlat universitetida qora tuynuklar bo'yicha ma'ruza qildim taqdimotim yig'ilganlarda katta qiziqish uyg'otdi ularning savollariga javob berdim samarqand davlat universiteti olimlarining qora tuynuklar bo'yicha qilgan tadqiqotlari men uchun ham qiziq bir qator o'zbekistonlik tadqiqotchilar bilan ishlaganman ular menda yaxshi taassurot qoldirgan agar menda yana o'zbekistonlik talaba va tadqiqotchilar bilan ishlash imkoni bo'lsa albatta foydalanaman o'zbekistonda doimiy ma'ruzalar o'tishni rejalashtirmoqdaman yulduzlar ham odamzodga o'xshab tug'iladi yashaydi so'nadi agarda juda og'ir yulduz bo'lsa u oxirgi evolyutsiyasi natijada qora tuynuk degan obyektga aylanadi bu juda ekzotik obyekt bo'lib bu qora tuynik hammani qiziqtiruvchi obyekt bo'lgan va bugungacha u o'sha qora tuynukni birinchi yechimi bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yilda olingan lekin yuz yildan beri biza kuzatgan hamma qora tuynuklar ular nomzod vazifasini bajarib yurgan edi va vaholanki ikki ming o'n yettinchi yilda ilk bor qora tuynuklarni suratini olish imkoni bo'ldi chunki bizada o'sha teleskop yaratildi teleskopni radio teleskopni o'lchami yerni o'lchamiga teng va u e, olingan natijalarni e, tahlil qilib ikki ming o'n to'qqizinchi yili qora tuynakning e, o'ta massiv qora tuynakning ilk surati odamzodlarga taqdim etildi ikki ming o'n to'qqizinchi yili aprel oyida edi mana o'sha yuz yildan keyin a, ilk surati olindi va undan keyin mana hozir yaqin ikki yil uch yildan so'ngra o'zimizni galaktikamizni markazida joylashgan o'qotar a yulduzchani ham surati olindi mana shu ikkinchi va birinchi suratini olishda luchana ritsolaning xizmati juda katta bo'ldi chunki bular juda katta grant e, olgan edi shu anaqa uni oti e, e, black holl cam deydi e, qora qora e, tuynuk kamerasi yevropaning e, eng katta granti black holl cam o'sha e, anaqada e, suratlarni tahlil qilishda uchta guruh e, alohida guruh bu ustida ishladi va luchana risolani boshchiligidagi guruh o'sha suratni chunki uni juda xalaqit qiladigan narsalar bor edi o'sha hamma xalaqit qiladigan narsalarni olib tashlab ilk suratlarni olishda juda katta ulkan hissa qo'shdi va biza hozirgi kunda bilamiz qora o'ralar tabiatda mavjud biza chunki uni surati bor va uni suratini tahlili orqali qora o'rani har xil xususiyatlarini o'rganishimiz mumkin bir bir tomondan massasi o'sha qora o'rani atrofida yurgan yulduzlarni harakatlangan yulduzlar orqali massasi to'rt million quyosh massasiga teng edi mana bu suratdan olingan natija ham o'sha massasi to'rt million quyosh massasiga tengligini ko'rsatyapti undan tashqari o'sha qora tuynukni surati orqali qolgan xarakteristikalarini ham o'rgansa <laughs> bo'ladi biza ishonamizki qorovullar juda tez aylanayotgan astronomik obyekt o'shani tez aylanishi o'sha tasvirini anaqasi shakli o'zgargandan sezsak bo'ladi shakli o'zgargan va mana o'sha atrofidagi modda anaqa aylanib yotganini ham biza unaqa o'sha uni ustid turayotgan yorqin nuqtalar orqali bilishga sazovor bo'ldik va qora o'rani olingan soyasi mana nazariy jihatdan luchana ritsola guruhi qanday bashorat qilgan bo'lsa to'liq mos chiqdi o'sha bizaga dalat beryaptiki qora o'ralar mavjud va mavjudligini isbotlagani odamzodning buyuk natijasi bu natijani biza yuz yil kutdik va yuz yildan keyin qora e, o'ram mavjudligi e, isbotlandi bu ma'ruzadan e, ishtirokchilar e, mana shu kashfiyot qanday qilingani to'g'risida ma'lumot oladi va bu e, buyuk kashfiyot odamzodga qanday natijalarni beradi bu olingan buyuk kashfiyotdan qanaqa natijalarni biza kutishimiz mumkin va qanday qilib mana o'zbekistondagi yoshlar Ə, mana shu ilmga qo'shilishi mumkin va yana bitta narsani aytishim mumkin luchano ritsola oxirgi o'ttiz yildan beri ilmiy faoliyatida o'zbekistonlik yosh olimlarga yordam berib kelmoqda va ularga ilmiy ilmi rahbarlik qilib kelmoqda va mana shu luchana ritsolani rahbarligida PhD dissertatsiyasini yoqlagan talaygina yosh olimlar bor Ularning ichida farrux fattoyev samarqand davlat universitetini bitiruvchisi hozirgi kunda farrux fattoyev nyu yorkning Manhattan universitetida professor lavozimida ishlamoqda samarqand davlat universitetini bitir, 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 bitirgandan keyin bu ham juda katta imkoniyatlarman e, biz o'ylaymizki mana shunday ma'ruzalar mana shu samarqand davlat universitetini yoshlariga yangi imkoniyatlar yaratadi ular o'sha qaysi dolzarb yo'nalishda ishlab işte, e, e, mana shunday nufuzli universitetlarda e, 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 professor lavozimiga erishish imkoniga ishonch hosil qiladi